Assalomu alaykum akalar ukalar. Bugun 7-may 2026-yil Texnologiya Start korxonasidan yana bir VMR XN75L avtomat korobka ekskavatori Farg'ona viloyati O'zbekiston tumaniga Salim aka, Salim dodaga sotildi. Akamizning ishlariga omad, kaltani topshirdik, texnikani topshirdik. Doda, Mana oldik mana kaltini, xudo xolasa olib borib, endi nima qiladi? Ishlatamizda. Yaxshi texnika. yaxshiliklarga xizmat qilsa, Alloh. teglardan shamol o'sib tursin. Amin. Rahmat.